Hop, mana jadval tuzilgan. Jadvalda kunlar berilgan: dushanba, seshanba, chorshanba, payshanba, juma. Hop, endi men hozir ko'rib turibsizlar, bu yerda bir xil kunlar chiqib ketgan, ya'ni o'zini stranitsasidan chiqib ketgan. Shuni men to'g'rilashim kerak. To'g'rilashim uchun mana tepaga chiqib, mana harf A harfida mana bu chizig'ini tanlayman va mana shunaqa shakl chiqadi. Keyin chiqqandan keyin men buni mishkani bosgan holda mana o'zim xohlagan joyga qo'yishim mumkin. Kerakli bo'lgan joyga mana qo'ydim. Yana osonroq usuli, mana Ctrl+Z ni bosaman. Osonroq usuli, mana shu shakl chiqqandan keyin 2 marta bossak, o'zi avtomatik tarzda to'g'rilab beradi. Endi keyingi qiladigan ishimiz yana bitta jadval tuzamiz. Bu jadval olma deb nomlanadi. Ya'ni men olmani qaysi kunlari qanchadan yeganimni yozmoqchiman. Dushanba kuni men 2 ta olma yedim. Seshanbada 1 ta yedim, chorshanbada 5 ta, payshanbada 2 ta, jumada 4 ta yedim olma. Xo'p, endi mana eng oddiy ko'rinishdagi jadval hosil bo'ldi. Lekin endi men bunga fon beraman. Xo'p, fon birinchi navbatda kunlar bilan olmani men bold holatga keltiraman. Bold holatga keltirishimni yana bitta osonroq usuli. Hop, Ctrl+Z ni bosaman. Mana 1 belgilayman. Hamma katelar belgilandi. Belgilangandan keyin mana boldni bosaman. Endi bu bilan men masalan hozir men bu yerga nok deb yozadigan bo'lsam, bu ham bold bo'ladi. Ya'ni bu katelarni xohlaganga yozsam ham bold holatida turadi. Bu vaqtni ekonom qilish uchun juda ham foydali. Xo'p, o'chirib tashlayman. Endi keyingi qiladigan ishim hammasini belgilab olib, bunga bitta fon beraman. Xo'p, my table has headers da bitishga bo'lish kerak sizlarda ham. Mana OK bosdim. Mana ajoyib bitta jadval hosil bo'ldi. Xohlasanglar xohlagan rang berishingiz mumkin. Bu yerda ranglarni turlari mana juda ham ko'p. Hop, bizga kerakligi mana shu. Hop, endi keyingi qiladigan ishim yana hammasini belgilab olaman. Men endi buni grafikasini hosil qilmoqchiman. Grafikasini hosil qilishim uchun insert ga kiraman. Insertdan keyin recommended charts ga kiraman. Recommended charts da mana 3 ta tanlov bor. Xohlasangiz mana bu yerda yana ko'plab turlari bor chartlar. Xohlagan tanlab qo'yishingiz mumkin. Pie bo'ladimi, bar, area farqi yo'q. Lekin bu ko'rinishdagi jadvallarga line ko'proq mos tushadi. Mana OK tugmasini bosdim. Va mana grafikasini hosil qildik biz. Bu grafikda shuni aytmoqchiki, mana shu haftada qanchadan olma yeganimni grafik ko'rinishida ko'rsatib beryapti. Ya'ni mana ko'rib turibsizlar, mana chorshanba kuni eng ko'p olma yebman. Ya'ni 5 ta olma yeganman mana. Eng kam yegan olmam seshanba kuni bo'lgan. Grafika vazifasi shundaki, jadval ko'rinishidagi harflar, ma'lumotlarni osonroq yetkazib beradi. Ya'ni osonroq usulda yetkazib beradi. Qaysi kuni qancha yeganman, qaysi kuni ko'p yeganman, kam yeganman. Shuning uchun ham jadval grafik ko'rinishida juda ham oson.